Hurmatli tinglovchilar, ma'ruzamizning mavzusi hazm tizimining o'tkir va surunkali kasalliklarda hamshiralik jarayoni. Hazm tizimining patologiyasiga xos bo'lgan sindromlar. Hamshiralik jarayoni asosida bemorlarni parvarish qilish texnologiyasi. Hurmatli tinglovchilar, avvalambor qorin bo'shlig'i sohalarini o'rganib chiqaylik. Qorin bo'shlig'i sohasi 3ta qismdan iborat. Birinchi soha bu epigastral soha. U o'z ichiga qovurg'a osti soha va epigastral sohani oladi. Ikkinchi qismimiz demak mezogastral soha bo'lib, u o'z ichiga o'ng yonbosh soha va kindik sohani oladi. Va oxirgi pastki qismimiz gipogastral soha bo'lib, u kindik soha va qovoq sohadan iboratdir. Oshqozon ichak trakti bilan bog'liq bo'lgan asosiy shikoyatlarimizga quyidagi shikoyatlar kiradi. Mahalliy shikoyatlarni o'rganib chiqadigan bo'lsak, qizil ungachga tegishli bo'lgan shikoyatlarimiz bu disfagiya, og'riq, qon ketishi va qusishdir. Oshqozon shikoyatlariga esa og'riq, noqulaylik, dispepsiya va qon ketishini kiritsa bo'ladi. Ichak shikoyatlariga og'riq, dispepsiya, ichak harakatining buzilishi, qon ketish va qusishni kiritsak bo'ladi. Oshqozon traktida uchraydigan umumiy shikoyatlarimizga esa quyidagilar kiradi. Ishtahaning buzilishi, ta'm o'zgarishi, vazn yo'qotish, astenizatsiya holati, charchoqning kuchayishi, ish qobiliyatining pasayishi, mushaklar zaifligi, nevrotik kasalliklar va intoksikatsion belgilari albatta. Oshqozon traktida uchraydigan kasalliklarda bemorlarning ko'rinishini o'rganib chiqadigan bo'lsak, agar bemorda asoratlanmagan kasallik bo'lsa, demak umumiy holatda bemorni qoniqarli bo'ladi. Agar og'riq mavjud bo'lsa, demak bemor majburiy holatni olgan bo'ladi. Bemorda oqarish kuzatilgan bo'lsa, ko'pincha oshqozon yara kasalligida bo'ladi. Agar bemorning yuz rangi kulrang bo'lsa, ko'pincha saraton oshqozon yoki ichaklar saratonida kuzatiladi. Qorin bo'shlig'ining tekshirishda oldingi operatsiyalardan yaralar bormi yo'qmi shuni tekshirib ko'rish juda ham zarur. Qizil ungach kasalliklarda uchraydigan asosiy sabablarimizga demak quyidagilar kiradi. Birinchi o'rinda disfagiyani aytib o'tish lozim. Bu yutish jarayonining buzilishi, ovqatning qizil ungach orqali o'tishining qiyinlashuvi, ko'pincha kuyishdan keyingi chandiqli o'zgarishlarda va o'smasi bor bemorlarda uchraydi. Yoki peristaltikaning buzilishi natijasida ham paydo bo'lishi mumkin. Ko'pincha isteriyasi bor bemorlarda va qizil ungachning spastik qisqarishi natijasida vujudga kelishi mumkin. Keyingi demak simptomimiz bu og'riq. Tush orqasida ko'pincha og'riq bo'ladi. Yonish va tutilish bilan xarakterlanadi va oshqozon tarkibining refluksi natijasida ham og'riq paydo bo'lishi mumkin. Keyingi simptomimiz bu qusish simptomi bo'lib, hazm bo'lmagan ovqat ovqatdan ko'p o'tmay paydo bo'ladi. Chandiqli struktura va o'smalarda ko'pincha kuzatiladi. Oshqozon kasalliklaridagi shikoyatlarni sanab o'tadigan bo'lsak, birinchi o'rinda og'riqqa to'xtalamiz. Og'riq simptomi agar erta paydo bo'ladigan bo'lsa, ovqatning qabul qilgandan 30 daqiqa o'tgandan keyin paydo bo'ladigan bo'lsa, demak, bu oshqozonning yuqori qismi shikastlangani haqida xabar beradi. Agar og'riq kechki, ya'ni 2 soatdan keyin paydo bo'ladigan bo'lsa, demak, bu pilori qismining zararlanishi haqida xabar beradi. Agar og'riq doimiy bo'lsa va tortishish og'irlik hissi bilan keladigan bo'lsa, demak, bu gastritda xos simptom hisoblanadi. Og'riq o'tkir va qizg'in bo'lsa, yara kasalliklarida bo'ladi. To'xtalmaydigan va chidab bo'lmaydigan darajada og'riq bo'lsa, demak, bu yaraning teshilganligi haqida darak beradi. Keyingi simptomimiz dispepsiya. U ko'pincha ovqatdan keyin epigastrium sohasida bo'lib, u yerda noqulaylik, og'riq hissi bilan keladi va ko'pincha organik sabablarsiz uchrashi ham mumkin. Qon ketish. Demak, bu simptomimiz oshqozon yarasi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Saraton bilan, polipoz, siroz, eroziv gastrit va nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarini qabul qilishdan asoratlanishi mumkin. Qon rangi qizil, qahva maydonchalariga o'xshash bo'ladi.
simptomimiz bu qısış simptomi bolup, qısış odatda yengil keltiradigan bo'ladi va u ko'pincha gastrit, oshqozon yarası, usma, pylorik stenoz kasalliklarda uchraydi. Pylorik stenoz va alkogolizmda ko'pincha bir kun oldin yegan ovqati bilan keladi. Demak, takroriy qusish, shilliq qavatining titilishi va qon ketishi esa ko'pincha Mallory-Weiss sindromida keladi. Kekirish pilorik stenozga xos bo'lib, u chirigan hid bilan xarakterlanadi. Kislotali gastritda va yara kasalliklarida ham kekirish simptomi kuzatiladi. Nevrozda uchraydi va oshqozon osti bezlarida uchraydi. Bu havo orqali vujudga keladi. Endi ichak shikoyatlarini o'rganib chiqadigan bo'lsak, ichaklar og'rig'i, och, tungi 12 barmoqli ichak yara kasalligiga xos bo'ladi. Jarayon qanchalik past bo'lsa, oziq-ovqat iste'mol qilish bilan bog'liqlik shunchalik kam bo'ladi. Pastki qismlarda ichak harakatlari paytida og'riq kuzatiladi. Ichak dispepsiyasi bu ovqatni hazm qilish shishiradi, chayqaladi, ko'p miqdorda gaz, diareya, iflos yoki kislotali hid bilan xarakterlanadi va ich qotishi kamroq uchraydi bunday bemorlarda. İçək kasalliklarının simptomlariga yana defekasiya buzilishini kiritsak bo'ladi. Bu boshqacha qilib aytganda koprostaz yoki ich qotishi deb ataladi. Diareya enteral xarakterga ega bo'ladigan bo'lsa, kuniga 4-6 marta va mo'l-ko'l ovqat hazm bo'lmagan qoldiqlari bilan keladi. Holitik bo'lsa, kuniga 10-15 yoki undan ham ko'p marta kelishi mumkin. Kam, shilliq va qon aralashmasi bilan tenezmus, ya'ni yong'on chaqiruvlar bilan xarakterlanadi. Yana bir simptomimiz bu qisish bo'lib, najas va gazlarning kechikishi bilan kechadigan va takrorlanadigan doimiy najasli hid bilan xarakterlanadi. Demak, keyingi simptomimiz qon ketishi bo'lib, bu milena deb ham aytiladi. Qon quyilishining izlari bilan xarakterlanadi. Ko'pincha oshqozon va 12 barmoqli ichak yara kasalliklarida saraton, divertikulyoz, non-spesifik yarali kolit, gemoroylarda va anal yoruqlarida kuzatiladi. Chaqiruvchilariga esa ko'pincha nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarini ko'p iste'mol qilganda va kortikosteroidlar stress holati va alkogolizm chaqiradi. Anamnez yig'ishga esa quyidagi narsalarga e'tiborni qaratish kerak. Ovqatlanish rejimi va tabiatni buzish, issiq, achchiq, yog'li ovqatlar, quruq ovqatlanish, tartibsiz, muvozanatsiz ovqatlanishlar bo'lishi mumkin. Balkim eskirgan ovqatni iste'mol qilgan bo'lishi mumkin bemor. Ko'pincha oshqozon ichak kasalliklarini asta-sekin rivojlanishi irsiy moyillikka ham bog'liq. Stress, chekish bu ham katta ahamiyatga ega. Gastroezofageal refluks kasalligini endi ko'rib chiqamiz. Oshqozondagi ovqat massasining qizil o'ngachga qaytib tushishi natijasida gastroezofageal refluks kasalligi kelib chiqadi. Bu kasallikning patogenezida ko'pincha qizil o'ngach sfinkterining tonusining pasayishi yotadi. Oshqozon ichidagi pepsin, o't kislotalar qizil o'ngachni shilliq qavatiga katta zarar yetkazib qo'yishadi. Bu kasallikni rivojlanib kelishiga o'z hissasini qo'shadi quyidagi o'zgarishlar. Tanani oldinga bukish, masalan, gorizontal holat, tana massasining ko'payishi, chekish, alkogol ichish, nitratlar, kalsiy kanal blokatorlari, eufilinlar, xolinolitik va homiladorlik, demak, gastroezofageal refluks simptomlarini kuchayishiga sababchi bo'ladi. Gastroezofageal refluksning simptomlariga quyidagilarni kiritsak bo'ladi. Jig'ildon qaynashi, kekirish, refluks, yo'tal, disfoniya, epigastral sohada og'riq yoki ko'krak qafasidagi og'riqlarga bemorlar ko'pincha shikoyat qiladi. Tashxis qo'yishga shikoyatlar endoskopik usul dagi o'zgarishlar, ya'ni masalan, giperemiya holatimi, balki qizil o'ngach shilliq qavatining shishishimi yoki eroziv va yarali nuqsonlarni ko'rgandagina biz aniq tashxis qo'yishimiz mumkin. Tekshiruv usullaridan eng asosiylariga qizil o'ngachni pH'ini aniqlash ham kiradi.
bir sutka davomida hattoki 50 martagacha refluks jarayoni kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari impedansometriya usuli ham bu. Impedansa usuli yordamida biz qizil ungach ichiga o'rnatilgan metrik zondda joylashgan bir nechta elektrodlarni ko'rishimiz mumkin va bu elektrodlar yordamida biz elektron farqini o'lchashimiz mumkin, ya'ni pH ko'rsatkichini ko'rishimiz mumkin. Gastroezofageal refluksida uchraydigan eng ko'p asoratlaridan biri bu malignizatsiya, ya'ni yomon xavfli o'smaga o'tishi va qizil ungachning peptik strukturasiga uchrashishi. Demak, davolashga to'xtaladigan bo'lsa, gastroezofageal refluks bo'lmasligi uchun biz quyidagilarga e'tibor berishimiz muhim bo'ladi. Bu birinchidan refluks paytida bo'lishining oldini olishimiz zarur. Buning uchun turmush tarzini normallashtirish kerak. Ya'ni chekishni to'xtatish, gazli ichimliklar iste'mol qilish, achchiq, issiq, sovuq ovqatlar, ortiqcha ovqatlanish, kislotali meva sharbatlari, piyoz, sarimsoq, qalampir, yog'lar, shokoladni iste'mol qilishni to'xtatish kerak bo'ladi. Tana vaznini normallashtirish kerak bo'ladi va yotish paytida to'shakning bosh qismini 15-20 santimetrga ko'tarib qo'yish kerak bo'ladi. Medikamentoz davoga to'xtaladigan bo'lsak, demak, antatsidlar, ulardan fosfolipid, maloks, gastal, almagel, almagel neo va boshqa dorilarni tavsiya etish zarur. Alginatlar, ya'ni topalkan, gaviskon, prokinetiklardan dorilar bu pilorik, domperidon, sisaprid, pepulsitlarni tavsiya qilish kerak. H2 blokatorlardan ranitidin, famotidinlar juda yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Proton nasos blokatorlaridan omeprazol, lansoprazol, ramiprazollarni bersak bo'ladi. Va cetoprotektorlardan misoprostol, kitatek, venter, ya'ni sukralfatlarni tavsiya etsak bo'ladi. Agar medikamentoz davolashdan hech qanaqa foyda bo'lmaydigan bo'lsak, demak, xirurgik davoga o'tamiz. Ya'ni stentlash mumkin, radiochastotali ablyatsiya qilish mumkin, fundoplastika, ya'ni oshqozon devoridan klapan yaratish mumkin, qizil ungach atrofidagi magnit shariklar laparoskopik implantatsiya qilish va kislota refluksini oldini olish mumkin bo'ladi. Mana bu slaydimizda esa xirurgik davolash usullari keltirilgan. Birinchi ko'rib turgan rasmingizda radiochastotali ablyatsiyaning tasviri ko'rsatib o'tilgan va qolgan 4 ta kichik-kichik rasmlarimiz bu peptik stenozni stentlash usuli ko'rsatilgan. Ana endi axlaziokardiya tushunchasi bilan tanishib o'tamiz. Demak, axlaziokardiya degani bu surunkali nerv mushak kasalligi hisoblanib, qizil ungachning pastki sfinkterining reflektor kengayish xususiyatining pasayishi yoki yo'qolishi tushuniladi. Ya'ni oshqozonga kirish yo'lidagi sfinkter ochilmay qolishi bilan xarakterlanadi. Shuning uchun qizil ungachning sfinktergacha bo'lgan joyi kengaygan bo'ladi va mana bu rentgenologik tasvirda buni ko'rishingiz mumkin. Axlaziokardiya kasalligida uchraydigan asosiy shikoyatlari bu disfagiya, ya'ni selektiv bo'lishi mumkin bu disfagiya. Ba'zilarda mevalar, ba'zilarda sut, ba'zilarda esa yumshoq non o'tmay qolishi mumkin. Paradoksal, ya'ni disfagiya hisoblanadi, chunki qattiq oziq-ovqat oshqozonda suyuq yoki yarim suyuq ovqatlarga qaraganda yaxshiroq o'tadi. Ikkinchi belgimiz bu regurgitatsiya bo'lishi, ya'ni oshqozondan ovqatning qizil ungachga qaytib chiqishi. Va uchinchi belgimiz ko'krak og'rig'i. Demak, axlaziokardiyada uchraydigan asoratlardan biri bu qizil ungach kasalligi. Ikkinchisi bu o'pkada yallig'lanish jarayonining boshlanishi, ya'ni qizil ungach tarkibidagi ovqat qoldiqlarining nafas yo'liga tushishi natijasida aspiratsion pnevmoniya ko'p hollarda kelib chiqadi. Keyingi asoratlarimiz bu kattalashib qolgan qizil ungachning yuqori kovak venasini siqishi. Va yana bitta keng tarqalgan asoratlarimizdan biri bu malignizatsiya, ya'ni yomon xavfli o'smaga aylanib qolishi. Axlaziokardiyada eng yaxshi diagnostik usullardan biri bu kontrastli rentgenografiya. Mana bu ko'rib turgan tasviringizda ham kontrastli rentgenografiyada
kengayib qolgan qizil o'ngachning tasvirini ko'rishingiz mumkin. Onda qolib ketgan suyuqliklarni va qizil o'ngachning toragan qismi ham juda ham yaxshi ko'rinib turibdi. Davolashga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, axlaziya kardiyani medikamentoz davolash usuli mavjud emas. Ya'ni biz vaqtinchalik bemorni ahvolini yengillashtirishimiz mumkin, lekin uni radikal davolash medikamentoz usuli yo'q. Shuning uchun radikal davolash usullari operativ yo'l hisoblanadi va ulardan eng keng tarqalgani bu pnevmokardiya dilatatsiya, ya'ni havo jo'natish yordamida sfinkterni kengaytirish. İkinci usulumuz ezofagokardiomiotomiya, ya'ni o'sha sfinkter ishlamay qolgan joyini musha qismini kesib olish yordamida kengaytirish. Uchinchi usulumuz ezofagogastroanastomoz, ya'ni oshqozon va qizil o'ngach o'rtasida anastomoz hosil qilish. Endi oshqozon kasalliklariga to'xtalib o'tsak bo'ladi. Bundan oldin eng keng tarqalgan usul, diagnostik usul yuzaki palpatsiya haqida o'rtgina tushuncha beramiz. Yuzaki palpatsiya yordamida biz oshqozon zo'riqishini, Shokin-Blumberg belgisining bor yoki yo'qligini aniqlasak bo'ladi. Oshqozon yarasidagi og'riqni aniqlasak bo'ladi. Pilar stenozda, masalan, kindikdan 3 cm baland bo'lgan joyda silindrga o'xshash qattiq bir narsa borligini ham aniqlasak bo'ladi. Oshqozon osmalari bu osti to'qimalari bilan aralashtirilib, zich nosilliq hosilalarning oshqozonda paydo bo'lishidir. Bu hollarda bari sulfat bilan rentgenografiya qilish ham mumkin. Bari sulfat bilan rentgenografiya qilganimizda oshqozonni o'lchami, shakli, uning peristaltikasini aniqlashning imkoniyati mavjud bo'ladi. Shilliq qavat odatda qatlamli, silliqlashtiruvchi atrofik gastrit, burmalar yorilishi, peristaltikaning yo'qligi saraton kasalligiga xos bo'lishi mumkin. Simptom nishi bu ko'pincha oshqozon yara kasalliklarida bo'lishi mumkin. Mana bu keltirilgan tasvirimizda bu normosteniklarda, gipersteniklarda va asteniklarda oshqozon soyasining tipik holatini va shaklini ko'rishimiz mumkin. Demak, normosteniklarda oshqozonning joylashuvi rasmda ko'rsatilgan, yarim yotgan holda bo'ladi. Asteniklarda bo'lsa, bo'ylari uzun bo'lganligi hisobidan oshqozon vertikal holatda osilib turgandek bo'ladi. Gipersteniklarda esa 3-chi tasvirimizda ko'rinib turibdiki, u yarim gorizontal holda joylashgan bo'ladi. Mana bu keltirilgan tasvirda esa biz kontrastli rentgenogrammaning tasvirini ko'ryapmiz. Bu oshqozon yara kasalligiga xos bo'lgan tasvir. Strelka bilan mahalliy spazm tufayli oshqozonning katta egriligi konturining tortilishining tasviri ko'rsatilgan. Mana bu rentgenogrammada ham oshqozon yara kasalligi bilan og'rigan bemorning oshqozonining tasviri ko'rsatilgan va bu yerda kichik egrilikda joylashgan ikkita nisha teshiklarini ko'rishingiz mumkin. Aniq tashxis qo'yishga yordam beradigan yana bir usulimiz bu gastroskop usuli bo'lib, u eroziya, yaraning hajmi, miqdori, chuqurligi, morfologik tashxis qo'yish uchun biopsiya olish, Helicobacter pylori'ni aniqlash uchun bakterial flora, uning antibiotiklarga sezgirligini aniqlashga yordam beradi. Mana bu yerda keltirilgan tasvirlarda masalan oshqozon polipozining tasvirini ko'rishingiz mumkin. Gastroskop usuli yordamida kichik egrilik yaralari, jigarda penetratsiya bo'lgan oshqozon yarasi, pastki qismi nekrotik massalar bilan qoplangan chuqur yaraning tasvirini ham mana pastdagi rasmimizda ko'rishingiz mumkin. Oshqozon kasalliklari eng keng tarqalgan bir turi bu gastrit kasalligi hisoblanadi. Oshqozon shilliq qavatining yallig'lanishi deb tushuniladi. Tasnifiga to'xtaladigan bo'lsak, u oqimiga qarab o'tkir va surunkaliga bo'linadi. Yallig'lanish jarayonining tabiatiga qarab kataral, eroziv, gemoragik va flegmonoz turlariga ajratiladi. Patogeneziga qarab A tip, B tip va S tiplarga ajratiladi.
A-tipi bu autoimmun gastrit hisoblanadı. B-tipi ise Helicobacter pylori infeksiyası bilan şılıq qavatının ifloslanışı bilan bog'liq gastrit türü hisoblanadı. Va S-tipi bu ximik ud pufak şılıq qavatiga ta'sir qilishi bilan bog'liq gastrit hisoblanadı. 12 barmoqli ichakning oshqozonga refluksi holati bu gastritda kuzatiladi. O'tkir gastrit. O'tkir gastritni ko'pincha oziq-ovqat toksik infeksiyasi chaqirishi mumkin. Ovqatlanishdagi xatoliklar, turli xil dorilar bilan zaharlanish, har xil moddalar, ya'ni masalan kislotalar, gidroksidlar, alkogollar bilan zaharlanish natijasida ba'zi bir moddalarga allergiya tufayli yuzaga kelishi mumkin. Oshqozonga o't pufagi suyuqligining refluks bo'lishi va termik omillar natijasida vujudga kelishi mumkin. Mana bu yerda endoskopik o'tkir gastritning tasviri keltirilgan. Bu yuzaki gastrit bo'lib, oshqozon shilliq qavati bu yerda shishgan, giperemiyaga uchragan. O'tkir gastritning patogeniziga to'xtaladigan bo'lsak, uning ostida shilliq qavatining tirnashish xususiyati yotadi. Tırnaş xususiyati ise yallıqlanış, yani giperemiya ve trofik bezovtalikni çakıradı. Bu holat oshqozonning dispepsiyasiga olib keladi. Klinikasida 6-12 soat içinde og'riqlar bo'ladi. Epigastral soatda ayniqsa og'riq bo'ladi. Ko'ngil aynishish belgilari, qichishish belgilari paydo bo'lishi mumkin. Mumkin bo'lgan isitma, takroriy qusish, asabiylashish, charchoq, uyqu buzilishi kuzatiladi. Ba'zi hollarda diareya, agar gastroenterit belgilari bo'lsa, tekshiruvda esa bemorning yuz ko'rinishi rang par, tili qarash bilan qoplangan bo'ladi. Davolashda esa birinchi o'rinda oshqozonni yuvishga e'tibor berish zarur va faollashtirilgan ko'mir, ya'ni 10 kg tana vazniga bitta tabletka hisobida berish zarur. Shurlangan yumshatuvchi tozalash klizmalari o'tkazish kerak, bemorni yotqizish, isitish va issiq choy berish zarur. Yuqumli gastrit bo'lsa, ularga antibiotik terapiyasini o'tkazish kerak. Allergik bo'lsa, demak, bemorga antigistamin dorilarini tavsiya etish zarur. Surunkali gastrit esa bu yallig'lanish jarayoni, ya'ni shilliq qavatini tarkibiy qayta qurish, atrofiyaga uchrashish, oshqozonning sekretor va motor funksiyalarining buzilishi tushuniladi, ya'ni bu surunkali kasallik birinchi o'rinda deb hisoblanadi va mana bu yerda keltirilgan tasvirda endoskopik oshqozonning atrofik gastritning tasvirini ko'rishingiz mumkin. Oshqozon shilliq qavatida oqargan belgilar ingichka bo'lib, u orqali shilliq osti parda qon tomirlarini ko'rishingiz mumkin. Etiologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, uning tashqi chaqiruvchi omillariga parhezni buzish birinchi o'rinda yotadi. Bundan tashqari oziq-ovqat, ya'ni issiqlik, kimyoviy tirnash xususiyatiga ega bo'lgan moddalar natijasida chaqirilishi mumkin. Chekish, alkogolni suiiste'mol qilish, oqsil va vitaminlar yetishmovchiligi natijasida hamda dori vositalari, masalan, nosteroid, yallig'lanishga qarshi bo'lgan dorilar, antibiotiklar va kortikosteroidlar chaqirishi mumkin va oziq-ovqatlarga bo'lgan allergik xususiyat ham surunkali gastritni chaqiradi. Ichki omillariga esa kislotaning hosil bo'lishi natijasida suyuqlik shakllanishining pasayishi natijasida motorikaning buzilishi ko'pincha gormonal tartibda bo'ladi bu va irsiyatga bog'liq holda chaqirilishi mumkin surunkali gastrit. Ko'pincha ikkinchi qon guruhi bo'lgan qizaloqlarda surunkali gastrit hollari ko'proq uchraydi. Ikkilamchi gastritda temir tanqisligi, qamqonligi, qandli diabet, diffuz toksik zob natijasida semizlik, surunkali xolitsistit, pankreatit, gelmintlarning invaziyalari natijasida chaqirilishi mumkin va podagra kasalligi ham ikkilamchi gastritni chaqirishi mumkin. Patogeneziga to'xtaladigan bo'lsak, demak, surunkali gastritning 4 ta patogenetik turlari bor. Bu A tur, B tur, AB turi va S turi maxsus shakllari hisoblanadi yoki polipli, limfatsitik, granulomatoz va gipertrofik turlari farqlanadi. A tipdagi gastritga to'xtaladigan bo'lsak, demak, bu autoimmun atrofik gastrit hisoblanadi. Bunda bemorlarda antiparietal antitanalar hosil bo'ladi. Ichki omilga bog'liq holda albatta va bez atrofiyasi, axlorgidriya vujudga keladi hamda B12 tanqisligi anemiyasi kelib chiqadi.
Bu bemorlarda ko'pincha o'rta va keksa yoshdagi bemorlarda uchraydi. Hamda bu yerda oshqozonning holsiz oshqozon belgisi namoyon bo'ladi. B turi bo'lsa gastritning bu ko'pincha Helicobacter pylori bilan bog'liq holda kechadi va shuning uchun bakterial gastrit deb ham ataladi. Helicobacter pylori gram manfiy bo'lib, uning 9 ta turi va 2 ta shtammi mavjud bo'ladi. Uni ko'pincha biz nimada najasda olishimiz mumkin. Tupurikdan va tishlardagi qarashlarda ham bu mana olishimiz mumkin. Helicobacter pylori'ni. Ko'proq B tur gastrit yoshlarda uchraydi va 80% tashkil etadi. Bu bemorlarda tekshirganimizda ko'pincha oshqozon qo'zg'aluvchanlik belgisi namoyon bo'ladi. Klinik ko'rinishida kasallik qo'zg'algan paytda epigastral sohada og'riq va dispepsik sindrom ko'pincha uchraydi bunday bemorlarda. Ularda bundan tashqari ko'ngil aynishi, qichishish, quruqlik, ovqat orasida ichish istagining paydo bo'lishi mumkin, letargiya, ishtahaning pasayishi va astenonevrotik sindrom bunday bemorlarda ko'p uchraydi. İç qotishish yoki beqaror stul hollari hamda aerofagiya ham uchrashi mumkin bunday bemorlarda. Mana bu keltirilgan slaydimizda tilning turli xil kasalliklarda qanday ko'rinishga ega bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchi keltirilgan tasvirda yo'g'on ichakning surunkali kasalliklarda bo'ladigan tilning ko'rinishi. Ikkinchi tasvirimizda esa buyrak kasalliklarida bo'ladigan bemorlarning til ko'rinishi. Uchinchi tasvirimiz bo'lsa, yo'g'on ichakning ish faoliyatining buzilishi natijasida mana shunaqa qarash bilan qoplanish belgisi namoyon bo'ladi, demak. Va oxirgisi keltirilgan tasvirning bu ingichka ichakda zaharlanish deb bo'ladigan qarashning belgisidir. Oshqozon kasalliklarida, ayniqsa surunkali gastrit bor bemorlarda umumiy qon tahlili, umumiy sidik tahlili o'tkazish kerak. Me'da shirasining kislotaligini aniqlash maqsadida fraksion zondlash yordamida biz gipoatsidik, giperatsidik gastritlarning turlarini farqlashimiz mumkin. Fibrogastroskopiya yordamida biopsiya olib, oshqozonda yara bormi, polipmi, saraton va boshqa kasalliklarni istisno qilishimiz mumkin. Oshqozon rentgenogrammasi muhim rol o'ynaydi gastritlarda. Keyin axlatni qurt va tuxumga, liambliya tistalariga ham tekshirish muhim ahamiyatga ega. Yana bir usulimiz bu asida test usul bo'lib, bunda bemorga biz rangli modda bor bo'lgan drajeni beramiz ichishga. Bemor ichgandan keyin uning oshqozonining kislotali muhitini aniqlasak bo'ladi. Ya'ni sidik tarkibida mana bu ko'rib turgan tasviringizda birinchi tasvirda konsentratsiyasi past bo'lgan rangli modda chiqib, sidik tarkibida rangli modda deyarli chiqmagan. Bu ko'pincha anatsit holatda bo'ladi. Ikkinchi keltirilgan tasvirimizda esa normatsit holat keltirilgan. Bunda probirkaning rangi uncha o'zgarmagan, sal qizg'ish rangga kirgan va uchinchi probirkamiz esa qip-qizil rangda bo'lgan. Bu berilgan rangli moddaning deyarli hamma rangi shimillashi natijasida buyraklardan, ya'ni sidik tarkibidan chiqib ketyapti. Bu giperatsit holat deyiladi. Demak, davolashda bemorga ovqatlanish rejimiga juda katta e'tibor berish zarur bo'ladi. Har bir bemor parheziga uning oshqozon funksiyasining buzilishiga qarab individual yondashish zarur. Masalan, agar oshqozonning faoliyati qo'zg'algan bo'lsa, demak, u bemorga parhez birinchi raqamli parhezni beramiz. Agar funksiyasi susaygan bo'lsa, demak, ikkinchi raqamli parhezni tavsiya etamiz. Agar bemorda oshqozon funksiyasi qo'zg'algan bo'lsa, demak, me'da shirasining miqdori, kislotaligi va hajmini pasaytirish uchun biz anatsitlarni beramiz. Masalan, almagel, malox, fosfolugellarni tavsiya etish zarur. M1, M2 xolina blokatorlar retseptorlarini berish muhim hisoblanadi bu holda. Ya'ni platifilin, metatsilin, xlorhexidin, gastrotsepin kabi dorilarni tavsiya etish mumkin. Ashiki retseptorlar blokatorlardan simetidin, ranitidin dorilarini tavsiya etsa bo'ladi. Bundan tashqari spazmolitik dorilar og'riqni qoldirish maqsadida noushpa, galidor, fenikobiran kabi dorilar, sedativ dorilardan valeriana, dulona, tazepam, seduksin,
yelenium kabi dorilarni tavsiya etish muhim. Helicobacter pylori infeksiyasini davolash uchun esa 10-14 kun ichida biz bemorga denol, trixapol, oksitsilin, ampitsilin, furadonin, klaritromitsin, tetratsiklinga o'xshash antibiotik dorilarni tavsiya etishimiz kerak. Oshqozon funksiyasi susaygan bemorlarga esa sekretor yetishmovchiligini tiklash maqsadida ovqat bilan birga ashxlor eritmasi, pichoq uchida limon kislotasi, tabiiy oshqozon sharbati 1-2 osh qoshiq, asidin pepsin, betatsid, atsopepsol kabi dorilarni berishimiz zarur. Oshqozon sekretsiyasini stimulyatsiya qilish maqsadida pentagastrin, sitoxrom S, eufilinlarni berish mumkin. Bunda bemorlarda albatta vitaminoterapiya ham o'tkazish joiz hisoblanadi. B1, B6, B12, C vitamini, foliy kislotasi, nikotin kislotasini berish zarur. Ferment preparatlarini tavsiya qilish mumkin. Fistal, pankreatin, panzerorm, policin, triferment berish kerak. Ishtahani chaqiruvchi dorilar, shuvoq, uchbarg'a va boshqalarni tavsiya etsak bo'ladi. Hamda dopamin reseptorlari antagonistlarini tavsiya etish joiz hisoblanadi, chunki bu dori yordamida oshqozon peristaltikasi va tonusini ko'tarish mumkin, ko'ngil aynish, kekirish va boshqa dispepsiya simptomlarini bartaraf etish mumkin. Sirukal, domperidon, eglanil kabi dorilarni bersak bo'ladi. Ana endi oshqozon va 12 barmoqli ichak yara kasalliklariga to'xtalib o'tamiz. Oshqozon va 12 barmoqli ichak shilliq qavatida trofik buzilishlar sodir bo'ladigan surunkali kasallik hisoblanadi. Yara kasalligi ko'pincha 20-50 yoshli erkaklarda kuzatiladi. Kasallik bahor va kuz fasllarida tez-tez qaytalanishi bilan tavsiflanadi. Oshqozon yarasi sababi odatda odamning asab tizimining kuchlantiradigan stresslar bo'lib, u o'z navbatida oshqozon ichak trakti mushaklarining va qon tomirlarining spazmlarini keltirib chiqaradi. Oshqozon va 12 barmoqli ichak yara kasalliklarini ko'pincha Helicobacter pylori infeksiyasi, stress holat, chekish alkogol, suiiste'mol qilish, dori vositalari, ya'ni nosteroid, yallig'lanishga qarshi dorilar va kortikosteroidlar chaqirishi mumkin. Oshqozon va 12 barmoqli ichakning patogenezida esa sekretor va motor funksiyalarini tartibga solishining buzilishi yotadi. Bu jarayon esa shilliq qavatdagi qon aylanishining buzilishiga olib keladi va agressiv nomutanosiblik vujudga keladi. Himoya funksiyasi buziladi, epiteliy tiklanishi, shilimshiq bikarbonatlar, prostaglandinlar ishlab chiqarishi, mikrosirkulyatsiyasi buziladi. Demak, yara kasalligini bosqichlarini o'rganadigan bo'lsak, birinchi bosqichi 48-72 soat davom etadi. Shilliq qavatining cheklangan qismida himoya tuzog'ining portlashi bu yerda vujudga keladi. Ikkinchi bosqichi erta sog'ayish davri bo'lib, u 2 hafta davom etadi. Uchinchi bosqichi kech shifo bosqichi bo'lib, u 3-4 hafta davom etadi. Ya'ni bu davrda yarani epitelizatsiyasi, differentsiatsiyasi va hujayralarning kamolotga uchrashi kuzatiladi. 4-chi bosqichda shilliq qavatining funksional faoliyatini tiklanishi yotadi. Kasalliklarning klassifikatsiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, demak, bu yerda shakliga qarab ular 1 marta aniqlangan va qaytalanuvchiga bo'linadi. Lokalizatsiyasiga qarab oshqozonda yoki 12 barmoqli ichakda bo'ladi. Hamda agar oshqozonda bo'lsa, demak, uni kardial qismida bo'lishi mumkin yoki mezogastral qismida yoki antral qismida bo'lishi mumkin. Jarayoniga qarab bo'lsa, qo'zg'alishning sekinlashishi va remissiyaga bo'linadi. Kasallik kechishiga qarab bo'lsa, og'ir, o'rtacha va yengil hamda yashirin turlari ajratiladi. Og'ir turi yiliga 2 marta qo'zg'alish beradi. O'rtacha turi yiliga 1-2 marta kuchayishi mumkin. Yengili bo'lsa 1-2 yil ichida yoki undan ham kam hollarda 1 marta kuchayishi mumkin. Yashirin turi bo'lsa klinik belgilari yo'q, rentgenografiya yoki gastroskopiyada tasodifan aniqlanadi. Sekretor funksiyasiga ko'ra ortishi mumkin, normal, pasayishi yoki axlogidriyaga uchrashi mumkin. Yara kasalliklarining asoratlariga to'xtaladigan bo'lsak, qon ketishi, penetratsiya, perforatsiya, chandiqlanish, deformatsiya, malignizatsiya va pilori qismining stenozlanishi mumkin, hamda kompensatsiya, subkompensatsiya va dekompensatsiya bosqichlarini ham ajratamiz.
Yara kasalliklarining eng keng tarqalgan asoratlaridan biri bu qon ketish bo'lib, bu ko'pincha 15 yil kamida 15 yil kasallangan bemorlarda kuzatilishi mumkin. Bunda bemorda to'satdan kuchsizlanish belgisi paydo bo'lishi mumkin. Ko'p terlash, terining oqarishi, oyoq qo'l sovishi mumkin, yurak urishi tezlashishi, arterial qon bosimi tushib ketishi mumkin. Sof qonni qusish kamdan kam hollarda ko'rinadi. Ko'pincha qahva maydonchalari, ya'ni milena deb atalgan rangda kelishi mumkin. Agar qon ketishi 1-3 kun davom etadigan bo'lsa, demak bu surunkali qon ketishga o'tib, temir tanqisligi, kamqonligi kelib chiqadi bunda. Keyingi asoratimiz penetratsiya bo'lib, bunda oshqozon yarasi qo'shni a'zolarga, masalan, jigargami, oshqozon osti bezi va ichaklarga o'tishi mumkin. Bunda bemor doimiy og'riqqa shikoyat qiladi va davolash yetishmovchiligi natijasida odatda bu kasallik vujudga keladi. Yana bir keyingi asoratimiz bu perforatsiya bo'lib, bunda bemorning og'rig'i juda ham qattiq bo'ladi. Qorinning yuqori qismida to'satdan o'tkir xanjarga o'xshash og'riq paydo bo'ladi. Qorin bo'shlig'iga tez tarqaladi va qusish, yurak urishining pasayishi, taxtaga o'xshash qorin qattiqlashib qolishi kuzatiladi. Mana bu keltirilgan slaydimizda oshqozonning penetratsiyasini ko'rishingiz mumkin. Mana bu slaydimizda esa perforatsiyani ko'rishingiz mumkin. Bu slaydimizda esa yara kasalligining yomon xavfli o'smaga o'tishi rasmi ko'rsatilgan, ya'ni malignizatsiya. Mana bu slaydimizda oshqozon yara kasalligining qon ketishining endoskopik to'xtatish usuli keltirilgan. Bu slaydimizda esa qon ketishining sxematik tasvirini ko'rishingiz mumkin. Oshqozon yara kasalligi bilan og'rigan bemorlarimizda agar qon tahlilini tekshiradigan bo'lsak, umumiy qon tahlilida ko'pincha anemiyani ko'rishimiz mumkin. Axlatni tekshiradigan bo'lsak, agar bemorlarda qon ketish asoratda kuzatilgan bo'lsa, demak axlatida yashirin qonni ko'rishimiz mumkin. Va gastroskopiya usuli yordamida bemorga 95%da o'zi aniq tashxis qo'ysak bo'ladi. Va rentgen usuli yordamida biz necha simptomi bor yo'qligini aniqlasak bo'ladi. Davolashda esa odatda bunday bemorlarda biz parhezning birinchi A stolini, birinchi B stolini tavsiya etamiz. Ovqatlanish rejimiga rioya qilishlari juda ham zarur bo'ladi. Bemor uchun odatiy chistota bilan ma'lum bir ovqatda ovqatlanish, lekin kechasi ovqatlanish bunday bemorlarda mumkin bo'lmaydi. Medikamentoz davolashga to'xtalgan bo'lsak, odatda bunday bemorlarga xolinolitiklardan non-selektiv atropin, mitotsin, platifilinni tavsiya etamiz. M1 xolinolitiklardan gastrotsipin berilish mumkin. Antatsidlardan so'riladigan natriy bikarbonat, magniy oksid, kalsiy karbonatlarini beramiz og'riqni qoldirish maqsadida va bu dorilar yordamida 20-30 daqiqada og'riq kuchsizlantirishi mumkin. Surilmaydigan ovqatdan 1,5 soatdan keyin odatda almagel, malox, fosfolipidlarni bersak bo'ladi. HRK retseptorlari blokatorlari, ya'ni parietal hujayralarni tormozlovchi cimetidin, ranitidin, famotidin, nizatidin, roxatidinlarni bersak bo'ladi va parietal hujayralarning proton pompasi ingibitorlari omeprazol, lansoprazol va rabeprazollarni bersak bo'ladi. Moya vositalaridan sukralfat, venter Deno tavsiya etsak bo'ladi. Shilliqni stimulyatsiya qiladigan likiriton, natriy karbonoksalon, biogastron yoki dogastronlarni bersak bo'ladi. Reparantlardan retabalil, solkasteril, natriy oksiferiks karbonat va metil uratsil etadon hamda vinilinni bersak bo'ladi. Agar oshqozon yara kasalliklarida Helicobacter pylori topilgan bo'lsa, demak bemorlarda antibiotiklar bilan davolash zarur bo'ladi. Undan keyin sedativlar, trankvilizatorlar, antidepressantlar ham bersak juda yaxshi foyda beradi bemorlarga hamda fizioterapiya va kurortli davolashlar muhim o'rin egallaydi. Agar bemorlarga medikamentoz davolash usuli 3-4 oy davomida o'tkazsa-yu bemorga hech qanaqa foyda bermasa, undan keyin biz xirurgik davolash choralarini ko'rishga majbur bo'lamiz. Mana bu slaydimizda esa operativ davolash usullari keltirilgan. Oshqozon yara kasallikni davolashda avtorlar bo'yicha turli xil operativ usullar, demak, mavjud. Gabrer,
Finsterer, Kocher usulları məsələn, Karnel usulu, Schmiden, Shalimov və başqa usulları mövcud. Etibarınız üçün rəhmət.